Do'stlar, mana stolni eksklyuziv variantlari, yangilik so'raganlar bormidi? Barokko degan modelimiz ekan. Bunisi Izmir, shu Izmir ham doim trenddan bo'lyapti. Do'stlar, Andijonda Oltinko'liga Bahromjon aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom, assalom. Bahromjon akani oldiga yetib kelganman. Oldingi videosidan ko'rgan qirg'izistonlik obunachimiz, bunisi ham qirg'izistonlik obunachimiz, bunisi surxondaryolik obunachimiz kafega tayyorlab beribdi mana. Do'stlar, hammasi bu yerda qaranglar, yog'och emas, poliuretan materialdan ishlatilgan, bitta ham yog'och ishlatilmagan. Xo'p, oyoqlari ham simalalari yangicha simaladan ekan. Aka, bu nechtalik? 16 ta. 16 talik bir dona stulimiz baraka bo'lgan narxi $110 dan 16 ga ko'paytirasizlar. $700 stolga qo'shish kerak aka. Shu komplet narxi kelib chiqadi. Xo'p, Izmirimiz $80mi? $80. Eski narxda, bu ham poliuretan simalalari bor, akvariumlari bor. Bu 12 talik a? 12 talik. $80 dan 12 ga ko'paytirasizlar, $450 stoliga qo'shiladi. Xo'p, Sheyx modelimiz Surxondaryoga ketyapti. Kafega ekan do'stlar. Bu ham poliuretan. Bir donasi baraka bo'lgan narxi stulimiz $50 dan bir donasi hozir rosa ko'p tayyorlashyapti ekan. Aka, Telegram, WhatsApp ishlayapti. Katalog tashlab berasiz. Albatta. Xo'p, do'stlar, bu narxlarda ichida vodiy bo'ylab dastavkalar bepul boshqa viloyatlarga arzonroq shopir topib beradi. To'liq batafsil ma'lumot mana akamga ekrandagi nomerlarga. Hamisha xizmatdamiz. Xo'p, xudo xolasa videoga bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, yana sizlarga yangilik ishlarni ko'rsatib berib turamiz.